Diqqat, tezkor xabar. O'zgidromet 26 va 28 aprel kunlari O'zbekistonda kuzatiladigan ob-havo haqida ma'lumot berdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling, hafta davomida O'zbekiston bo'yicha havo asosan kam bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat Farg'ona vodiysining ayrim tog'li hududlarida va respublikaning janubida ba'zi joylarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 26 aprel shimolda va cho'l hududlarining ba'zi joylarida shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayadi. Respublikaning barcha hududlarida haroratning ko'tarilishi davom etadi. Havo harorati kechalari 13-15 darajagacha, ba'zi joylarda 16-18 darajagacha, kunduz kunlari 30-33 darajagacha, cho'l hududlari va respublikaning janubining ba'zi joylarida 35-37 darajagacha ko'tarilib boradi.